Fidoyin bo'lgay emas sen O'zbekiston. Aynan mazkur bosh g'oya asosida eng ulug', eng aziz bayramimiz, yurtimiz mustaqilligining 26 yillik tantanalari keng nishonlanadi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashi ijroiy qo'mitasi hamda partiyaning Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi fraksiyasining qo'shma majlisida ham prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 26 yillik bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish to'g'risidagi qarorida belgilangan chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha asosiy vazifalar ijrosi muhokama qilindi. Tog'larning salobati uzoqdan ko'zga tashlanganidek, islohotlar samarasi yillar o'tgan sari yaqqolroq namoyon bo'ladi. Bu mustaqillik salnomasi bilan ham bevosita bog'liqdir. 2017-2021 yillarga O'zbekiston taraqqiyotida muhim ahamiyatga ega vaqt sifatida qaralmoqda. Joriy yilda nishonlanadigan mustaqillik tantanalari esa harakatlar strategiyasida belgilangan chora-tadbirlarga hamohang. Tadbirda davlatimiz rahbarining qarorida belgilangan vazifalar partiya elektorati manfaatlariga to'la mos kelishi alohida ta'kidlandi. Xususan bugun jamiyatimizning asosiy tayanchiga aylanib borayotgan tadbirkorlar safini tobora kengaytirishga oid chora-tadbirlar alohida ahamiyatga egadir. Mazkur hujjat ijrosini ta'minlash, eng ulug' va eng aziz bayramni ko'ngildagidek nishonlash maqsadida partiya a'zolari ham tashabbus ko'rsatishmoqda. Prezidentimizning birgina inson manfaatlari hamma narsadan ustun degan g'oyasi asosida partiya tomonidan bayram tantanalari oldidan joylarda eng chekka hududlar O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi e'tiborida nomli loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan. Unga ko'ra partiyamizning a'zolari, faollari orqali biz chekka-chekka qishloqlarda ham o'sha xalq bilan muloqotni, ochiq muloqotni yo'lga qo'yib, ularni eshitib, doimo muhokamalar qilib, demak, ularni dardini, fikrini bilgan holda, ularni eshitib, muhokama qilgan holda ularga ko'maklashishni bosh o'zimizga vazifa qilib belgilab olganmiz. Murojaatlarini batafsil o'rgangan holda o'sha hududiy a'zolarimiz, faollarimiz va hududiy kengash deputatlari orqali biz uni markazda yig'ib, o'shani har biriga joyida hatto bir yechim topib, ularga ko'mak berish mexanizmini joriy qilganmiz. Shuningdek, partiyaning yoshlar va xotin-qizlar bilan ishlash bo'limlari tomonidan ham ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarning mazmun mohiyatini boyitish, saviyasini yuksaltirish, asosiysi ular samaradorligini yanada oshirish maqsadida joylarda durdona, hamma o'qishi shart, O'zLiDepning 26 ta tadbirkor ayoli, ishbilarmon ayol kabi loyihalarni tashkil etish ko'zda tutilgan. Xalq boy bo'lsa, davlat ham boy va qudratli bo'ladi. Aynan ushbu ezgu g'oya asosida partiya tomonidan yana bir katta loyiha hayotga tatbiq etilish arafasida. Har bir boshlang'ich tashkilotga bir oila loyihasi ishlab chiqildi va bu loyiha amalga oshirish arafasida turibdi. Bunda har bir korxona tashkilotlaridagi yirik boshlang'ich tashkilotlar shu hududlardagi har bir oila bilan alohida ishlab, u oilani birinchidan ichki imkoniyati, tadbirkorligi, shaxsiy tomorqasini yuritish, shu bilan birgalikda uni bugungi kundagi iqtisodiy farovonlikni ta'minlashda o'zining munosib hissasini qo'shadi. Hozir partiyamiz boshlang'ich tashkilotlarining soni 10 mingdan ortdi. Agar har bir boshlang'ich tashkilot har bir oila bilan ishlaydigan bo'lsa, bu jamiyatimizda oilalarning farovonligi yanada oshadi. Majlis so'ngida ulug' ayyomda partiyaning munosib ishtirokini ta'minlashga qaratilgan aniq takliflar ishlab chiqildi.